to'xtamurodaga tan olaylik. Bor shunaqa otlar. Yo'q, mayli emas. O meni qarang. Men hozir endi jahlim chiqdi. Molxonaga ketib yig'lab-yig'lab kelardim. Qanday men onamga xarajat olib keling meni uyimga deb aytaman. Umid bilan o'g'lini uylantirgan. Umid bilan navarani kutyapti. Nimadir o'tib ketganki? Bor degan. Oxirgisi o'zingiz qoldingizmi yoki yo'qmi? Ha, o'zim. Ot jahon nima qilyapsan demayaptimi hech kim? Nimaga shuncha qiz keladi bu yerga-da? Shu chiroqchidan o'zingi topilmadi. Jahongir Qashqadaryoda ko'p ham shunaqa. Yo'q, boy kelin kerak bo'ldi. Sen siz kambag'almisiz? Tushunadigan, tushunadigan gaplar gapiringlar. 200 so'm pul bermagan bo'lsa, bolalarni qanaqa boqdingiz? 8 yilga qadar nega kelmadi? Vijdoni bor inson ozgina bo'lsa ham chaqaloq tug'ilgandan so'ng "Men qizim bu" deb bag'riga bossa bo'lardi-ku. Men hozir borib chaqirib kelingchi odam merini. O'sha erkak yomonmi, yaxshimi? Farzandlaringizni otasi qo'ying endi. U nimani yopinglar. Mingir-mingir xotinga o'xshatib qoldi sizga. Hadi. Xorazmda kiyovlar. Menga mashina olib bermadi, menga mototsikl olib bermadi, menga palon narsani olib bermadi. Deydigan odamlar emas Xorazmliklar. Zo'r javob bo'ldi. To'xtam ortaga. Omin opa. 200 so'm pulini ko'rmadim. Iya. Shu necha yil turmush qurib? 30 yil. Er topuvchi, xotin uni topganini chiroyli qilib yetkazib beruvchi. Endi bir xillada er topuvchi, xotin sovuruvchi ham bo'lib qoladi-da. Kimdir o'zini qurbon qiladi-da. Qurbon qiladi-da. Ha, shunaqa qilmasa bo'lmaydi. Zulayxodan qolgan zunnor bo'lsin hojati bo'ylaringdan. Ey, yashang. Gap bo'lishi mumkin. Sevmadim deganingizga ishonmayman. Ishonmaymiz. Bu yoqqa 3ta nuqta. 3ta nuqta. Yor-yor ko'rsatuvida ishtirok etishni istasangiz, haftaning dushanba, seshanba va shanba kunlari soat 12:00 da Zo'r TV telekanali binosiga shaxsingizni tasdiqlovchi pasport hamda tibbiy niqob bilan kelishingizni so'raymiz. Qaytgancha, har qanday soxta Telegram botlarga ishonmang. Ko'rsatuvda ishtirok etish mutlaqo bepul. Assalomu alaykum azizlar. Ayollarsiz, onalarsiz hayot shomi g'arib. Umr esa quvonchsiz. Ilohim, har birimizni xonadonimizda mana shu shodlik, mana shu baxt abadiy bo'lsin deb bugun yor-yor dasturi ijodkorlari o'z faoliyatimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum mehribonlar. Bir-birimizni hurmat, izzat qilib, qadrimizni bilib yashaylik. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ha, hayotda biz hozirgina aytdikki, ayollar bilan baribir qaysidir ma'noda quvonchli, shomi g'arib bo'lmaydi deymiz. To'xtamurod akam kirib kelyaptilar, Omina opam ikkalamiz shu insonni ko'nglini ovlash bilan ovoramiz. Chunki To'xtamurod akam ayni damda mana shu keladigan barcha kuyovlikka nomzodlarimizga o'zlari dalda berib, ularni hayotga yo'naltirib turadilar. Va biz ham o'z kezi kelganda ta'kidlash joizki, To'xtamurod akamga o'zimiz ham suyanib qolganmiz. Va Omina opa, bugun qarangki, mana kuyovlikka kelgan nomzodlarimizga ham baribir shu ayni damda shu maslahatlar berishda, hayotiy maslahatlar berishda oilada bar To'xtamurod akamga yetadigani yo'q. To'ppa to'r. Assalomu alaykum. Xo'sh. Bo'lmasam kuyovlikka nomzodimizni chaqiramizmi, To'xtamurod aka? Jahongir Tojiyev, keling marhamat. Jahongir Tojiyev 1986 yil Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan Shahrisabz servis kasb-hunar kollejini tamomlagan, uylanmagan, xonadonlarni ta'mirlovchi qo'li gul usta. Jahongirning aytishicha, san'atga juda qiziqadi. San'atga oshno insondan aslo yomonlik chiqmaydi degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak ayoli oilasining sarishta bekasi bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz, yaxshi keldingizmi? Qashqadaryo viloyatini? Chiroqchi tumani. Chiroqchidan. Omina opa uylanmagan ekan, To'xtamurod aka. Hayronman. Shu qarang, kim xaraq berdi? Lekin 35 ga kiribdi. Shuni aytaman. Uy-joy qilay deb. Kim xaraq bergan? Uy-joy qilay deb, oilaviy sharoit to'g'irlay deb. Oilada ko'pchilikmisizlar? 9ta bizlar. 9ta. Ha. Qolganlar uyli joyli bo'lgan hammasi. Opa, ukalarni turmushga berdingiz. Qolganlar. Yo'q, kichkinasimi o'zingiz? Yo'q.
mana kichkinalarim bor, turmushga chiqib, singlilarim ham o'qitgan. Ukachi. Uy joyli. Ukalarim ham. Uylandim ukayam. Men qolganman-da oilada. Yo'q, uka uylanibdi. Aytmadim, akajon oldi, siz uylaning. Endi oilaviy sharoit to'g'irlay, uy joy qilay deb. Kimdir o'zini qurbon qiladi-da. Qurbon qiladi deymi? Ha, shunaqa qilmasa bo'lmaydi. Ish qatta ish. Men hozir o'zim ustachilik qilaman. Uy qurasiz. Ha, uy. Yo, qanaqa usta? Uy remont qilaman. Ha. Qatta. Shu o'zimizda, mana shu Toshkentda ya. Yo, hozir ayni paytda Qashqadaryoda. Qashqadaryoda. Jahongir, xo'p, aytaylik, mana uyni hozir ta'mirlash kerak. 3 xonali uy deylik, to'xta Murod aka. Xo'p, shuni ta'mirlash qanchaga tushadi? Endi materialiga qarab har xilda uni. Ketadigan materialiga. Endi har xil onoda bo'laveradi. Va qanday ta'mir? Yevro ta'mir. Yevro ta'mir, ha, materiali ketadigan. Aytaylik, mayli, eng zamonaviy uslubdagi chiroyli uy qilish sizga qanchaga shunda foyda bo'ladi? 3 million, 4 million shunday ono bo'ladi. Kam ekan-a? To'xtamang. Ya, undan ko'p bo'ladi. Har bitta xonasidanmi yoki? Har bitta xonasidan. Ha, shunaqa deydi. Bilaman-da. Shunaqa deb, chunki kamida bir 15 million. Bitta eshigini o'zi qancha 20 millionni olasizlar-da, to'g'rimi? Shunaqa deymiz-u. Toshkentda bo'lsa qimmatroq bo'ladi. Shunaqa, Toshkentda qimmatroq. O'zida bo'lsa arzon bo'ladi. Ha, bizlarda arzonroq bo'ladi. Lekin uyda Qashqadaryoda bo'lsa shunaqa? Ha, shunaqa. 3 millionga ham qilasizlar. Shunaqa. Ha, u 3 xonani 3 millionga qilib berib to'polon qiladi ular. To'g'ri. Xo'p, mayli. Endi Jahongir, sinfdoshlar bormi ukam? Bor, ha. Oxirgisi o'zingiz qoldingizmi yoki yo'qmi? Ha, o'zim qoldim. O, Jahon, nima qilyapsan, demayaptimi hech kim? Aytishadi. Ha. Aytishadi. Nima deysiz? Ular ham o'qiladi, aytishadi endi. Jahongir, hozir endi uy joy masalasida o'zingga uy alohida uy savol deymi? Shunday, shunday, ha. Sharoitim yaxshi, xudoga shukr. Yerda uchastka solingan, shunaqa yo domda turadi. Yo'q. Uchastka. Yerda. Uchastka. Chiroqchi. Nechta? Dinarsa bizarda suvtiga katta bizaga gektar hisoblanadi bizarda katta joylar. Bizaga chiroqchidan juda ko'p qizlar keladi. Ha. Juda ko'p. Nimaga shuncha qiz keladi bo'tkada? Shu chiroqchidan o'zingi topilmadi. Hech kimni tanimaysanmi? Yo, tanimayman, lekin to'g'ri kelmadi-da endi. Bilmasam endi shunga. Ota-ona bilan birga yashaysizmi? Ha, ota-ona bilan. Uylansangiz siz bilan yashashadimi ular? Men bilan, men bilan. Jahongir, bitta savol beraman, faqat to'g'ri javob berasiz. Men ishonmayman, shu paytgacha siz bironta qizni ko'nglingizni tagidan joy olmagani yoki ko'zingizni ostida bo'lmaganiga. Yo'q. Aytayam, bitta qizga ko'ngil qo'ygandirsiz. Turmushga chiqib ketgandir. Bo'ladi-yu shunaqasi. Men maktab davrida bo'lgan bo'lish kerak. Maktab davrida. Undan keyin yo'q. Uy joy qilish, oila sharoit to'g'irlaydi. Ha. Xo'p, Jahongir ota-onangiz borlar-a? Bor, Allohga shukr. Siz o'sha badavlatlaringizni qaysi bir jihatini yaxshi ko'rasiz? Bir-biriga mehribon ota-ona. Bir-birini tushunadi. Tushunib shu bir-biriga hurmatini, munosabatini joyiga qo'yib, mana qiladi. Jahongir, boshqa viloyatda qizlar qiziqtiradimi seni, yo'qmi? Yo'q. Farqi yo'q. Ota-onangiz necha yildan bir-biriga yashashadi? Ota-onam eng katta farzandim necha yoshda? Yo'q, eng katta farzandim necha yoshda? 50 ga kiryapti-da, 50. Ha, demak 49 yildan beri, 50 yildan beri birga yashashar ekan. Deyarli 50 yildan beri birga yashashar ekan, shunga aytyapti-ku. Havasingiz keladimi desam, ha deyapti-ku. Shu bir-biriga ishonib, suyanib, deydi bir-birini. Ha, doim hurmat izzat qilib yashaydi deyapti. Biroq marotaba endi Qashqadaryoda ham shu chiroqchida shunaqa bir erkaklar bor-da, bajahil. Shunaqa emas bilan otangiz, to'g'risini ayting. Yo'q, yo'q, yo'q. Mehribon. Yo'q. Ana o'roqni otadigan, jahl chiqsa to'xtamorda kirib ketmon notadiganlari bor-da. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'qmi shunaqalari? Bolam o'zi yaxshi bolaga o'xshab qolyapti. Ha, shu Jahongirni tarbiyasiga. Hayronman. Va hatto men ming bor uzr so'rayman, Qashqadaryodan keldim deganiga ham ishonmayapman. Chunki tuzilishi jihatdan xuddi toshkentlik shu bolalarga o'xshaydi. Dadam o'zi o'qituvchi bo'lganda. Xo'sh. O'qituvchi bo'lgan shu bizlarga nima deydi, yaxshi tarbiya berib, ichmagin, chekmagin deb, xudoga shukur. Har doim Alloh. Nima bo'yicha o'qituvchi ular fanlari? Rus tili. Rus tili va adabiyot. Ha, rus tili va adabiyot. Onachi?
Yo, onun uy bekasi. Ha, uy bekasi. Qironda sher bilasizmi rus tilida? Qani shu rus. Istanam chiqib ketdi-da. Qironda sher bilasizmi o'zi? Yo, men o'zim san'atga qiziqaman, opa. San'atga qiziqasiz. O'shiga aytasin bo'lmasa? Aytib ber, desangiz aytib beraman. Aytib bering. Men shu san'atni, sherni shunaqa yaxshi ko'ramanki. Yursang yorim, quvonaman. Sarvi qomat bo'ylaringdan. Ne yashay? Guldan libos yarashib tur. Sağ salomat bo'ylaringdan. Men bulbulga ayla bozor. Shirin jonim olding misol. Zulayxodan qolgan zunnor. Bulsin hojati bo'ylaringdan. Maladi. Yashay. Gap bo'lishim. Sevmadim deganingizga ishonmayman. Ishonmaymiz. Bu yoq 3ta nuqta. 3ta nuqta. Buni sevishganda bu ahamiyat bermagan. Ha. Kim bu yoq sezib qolgan? Doktor Murat aka, kim bu sezib qolganda to'y bo'lib ketib qolgan. Mayli, endichi shu bizani uchalamizdan hech narsa bekita olmaysizlar-da, shu bir balo qilib bilib olamiz barir. Jamimasi ashulingizdan. Bilib qo'yasiz. Bilib qo'yamiz, ko'rdingiz o'zingiz ham tan berasizmi? Bilib qo'yasiz. Ko'zlar ham rengenga aylangan. Xo'sh, mayli. Bo'lmasam Jahongirni ko'p qiynamaylik. Qizlar, ajiblar ayni damda Jahongir Tojiyevni ekraningizda ko'ryapsiz. 35 yoshdalar, Qashqadaryo viloyatini Chiroqchi tumanidan kelganlar. O'ylanmaganlar, kasblari usta. Va ayni damda shu narsani ta'kidlash joizki, Jahongir 35 yoshgacha nimaga shu paytgacha o'ylanmagan ekan degan savolga men sizlarga javob berib ketaman. Sababki, bular oilada 9 farzand bo'lishadi. Ayni damda ota-onalari ham juda ahil-inoq yashashadi. Otalari rus tili va adabiyoti o'qituvchisi, o'zi ham juda ham tarbiyali, madaniyatli, ammo shu paytga qadar 9 ta farzand hammasini uyli joyli qilishda Jahongir otasiga yaqindan qanot bo'lib xizmat qilgan ekan. Gap yo'q bu yerda, gap yo'q. Faqat shu 35 yilini ashulada o'tkazdi. Shunaqa. To'xta birdiki yana sizni davringizdagi qo'shiqni aytyapti-da. Sarbi qomat bo'ylaringdan kim aytgandi buni? Murodjon Ahmedov aytganmidilar? Ha, qarang. Yuragim jiz etgan qo'shiqni farqi yo'q qanaqa bo'lsa ham. Mana qulaman. Qo'shiqga emas, qizga yetmaydimi bu? Endi qo'shiqlarni tinch qo'yib turasiz, endi bo'lmasam hozir biz kelinlikka nomzodimiz chaqiramiz. Nodiraxon Rizayeva 1987 yil Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanidan turmushga chiqmagan, hozirgi kunda uy bekasi. Tabiatan og'ir bosiq xarakter sohibasi bo'lgan Nodiraxon sabr bu bo'yin egish emas, kurashish degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i 40 yoshgacha bo'lgan aqlli, iymonli inson bo'lishini istaydi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nodira qiz Qashqadaryo viloyatidan? Chiroqchidan. Chiroqchidan birga gaplashib kelmadinglarmi-ku? Mana shu narsaga hayron bo'lyapman. Hozir endi ko'rishdinglar-a? Hozir eshitdim-a. Yulinglar bir ekan. Yaxshi, yaxshi. Xo'sh, Nodiraxon, oilada nechta farzandsizlar? 4ta. 4ta. O'g'il qiz, 3ta akam bor, 1ta qizmi? Yolg'iz qizmi? Yolg'iz qizmi? Yaxshi. Kasbingiz bormi, Nodiraxon? Tikuvchilik qilaman. Tikuvchi. Gullar ham ikki o'zimiz bozorlarda sotgan biz vaqtiga. Kimlar bilan yashaysiz hozir? Hozir onam bilan birga turaman. Ota yo'qmi? Yo'q, dadam o'tib ketdi. Vafot etib ketdilar-ma. Ona ikkalaringiz yashaysizlar. Ha. Turmushga chiqib ketsangiz, onangiz kim bilan qoladi? 3ta akam bor, yangamlar bor. Akalar ham birga deng-da? Ha, akam bilan mana hozir akamlar hammasi chet davlatga ishga ketgan. Hozirgi vaqtda onam bilan birga turamiz-da. 3ta akangiz ham chet elga ketgan. Hammasi. Jahongir Qashqadaryoda ko'p ham shunaqa. Ko'p-ko'p. Juda ko'pis ketadi, bilasizmi? Shunaqa. A nima, Chiroqchida zavodlar, fabrikalar yo'qmi? Kamroq. Yo'q desa ham bo'ladi bizlarda o'zi. Xotinlari qolganmi Chiroqchida? Yo'q, oilasi bilan birga. Oilasi bilan ketgan, hatto farzandlari ham shu yerda maktabga o'qiydi. Bola chaqasi bilan ketgan-a? Mana endi qarang.
Ertaga turmushga chiqadigan bo'lsa, ota-onasi yolg'iz qoladi deb 3ta o'g'li bittasi yonida bo'lmasa. Biz qolmaydi ular. Endi hozircha onam men uchun hamroyda. Endi men turmushga chiqsam, onam, yangamlar hammasi ularni. Qaytadimi keyin? Ha, albatta. Men hozircha uy-joy qilish uchun majbur endi bo'lganda ishlab kelish uchun. Kim biladi? Demak, bu bolasi bilan bolalari bilan xotinimdan ketgan bo'lsa, kallali bolalar ekan. Ha. Demak, qo'shqo'qiz o'sha yerda ham bo'ladi. To'g'ri. Bolalariga ham qaraydi. O'qir ekan bolalar oilasini. Ishi ham yaxshi bo'ladi, topganini. Farzandga til ham o'rganadi. Qatdir qo'yishga joy bor. To'g'ri. To'g'ri. Unda yaxshi. Xotini ham pullarini ushiydi. Mahkam. To'g'ri, to'g'ri. Jahongirjon, savolingiz bormi Nodiraga? Baxtni qanday tasavvur qilasiz? Men baxt deb oilaviy xotirjamlikni bilaman. Xotirjam oilaga baxt o'zi keladi deb o'ylayman o'zim. Juda ham to'g'ri. Zo'r javob bo'ldi. To'xtam aka. Omin opa. Biz chiqib tursak ham bo'lar ekan, yaxshi savol javob qilishyapti. Ikkalasi bir-biriga. Xo'sh, Nodira, sizni o'zingiz maktabda qanaqa o'qigansiz? Maktabga yaxshi o'qiganman. Oilaviy sharoitimiz yaxshi bo'lmagan uchun o'qishga kira olmaganman. Kollejga o'qiganmiz, kollej. 9 sinfdan tugatdingiz, bo'ldi. Hozir ham kitoblar o'qiysizmi? Ha? Nima bo'ldi? Nima yig'layapsiz? Noto'g'ri savol bermadimmi senglar? Ajon, Nodira. Nima bo'ldi? Oila ishoratini o'ylab qoldi-da. Sen al qiynalgan bo'lsa kerak. Yo'q, e? Sizga noto'g'ri savol berib qo'ymadingmi? O'sha armonni topib, bosib yubordi. Bitta to'xtamirat aka. Ne yig'layapsiz? Nima bo'ldi? Men dedim, o'sha nima uchun o'qimagansiz deganingizga xafa bo'ldim. O'qishga kirgis kelgan, o'qimoqchi bo'lgansiz, a? Dilingizni ortib qo'ygan bo'lsak, uzr so'raymiz, Nodiraxon. Lekin baribircha o'sha o'qish kerak, a? Ha. Yo, jo'b bo'lmasa shu kollej litsey majburiy edi-da bir paytda. Ixtiyoriy majburiy edi. U yerda yo'q deysiz, aytaman, To'xtamurod jamoaga qaraganman, bilib turibman. Lekin qonun bo'yicha ixtiyoriy majburiy hamma o'qish kerak degan edi-da. Omin opa, To'xtamurod kamchilik Qashqadaryodan chuqur biladigan odam yo'q. Siz yaxshi bilasiz. Majburiyligini biladi, lekin majbur qilmaydi. Mana, qarang. Siz bor. Biz endi cho'chib ketdik, nimaga yig'ladim? Mana ko'rdingizmi, armon ichida qolgan, o'qmadim deyapti-da. Endichi juda yig'lamang. O'sha armoningizni farzandlaringizda chiqarishingiz mumkin. Ularni sharoiti yashash sharoiti ham, boshqasi ham o'ziga yarasha. Bizani qarz bilan ularni tarafini o'lchab bo'lmaydi. Bo'lmaydi. To'g'ri. Masalan, To'xtamurod aka, hozir bitta narsada shu qizni ham, Nodirani ham yaxshi o'qigan bo'lishi mumkin. Juda ham yaxshi bilimi bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin ming afsuski, davom ettira olmagan. Ana shu narsa endi qalbidagi armonini hozir birdan bizga savol berganimizga shu narsa ro'yobga lip etib chiqdi. Bo'lmasa kulib gapirib turuvdi. Xo'sh, Nodira qiz, gazetalar o'qiysizmi? Ha, o'qiyman. Yaxshi ko'rasiz. Krossvord yechasizmi? Krossvordim yechaman, yaxshi yechaman. Yaxshi ko'rdim. Yaxshi, yaxshi. Ha. Xo'sh, Nodiraxon, yana bittagina savol. O'qimagan ekansiz, qaysi bir o'quv kursiga borib o'qishni orzu qilasiz, qilmadingiz shu ishni? Nimaga qilmadingiz? Toshkentga tikuvchilik kursini o'qiganman, 40 kunlik mashg'ulot o'qib ketganman, lekin nima deydi, tikuvchilik qilmayman-da, o'zim uchun ustiboshim, onamnikini, qarindoshlarimiznikini nima qilaman? Qilmaysizmi tikuvchilik? Qilmayman, nimagadir. Uyalasizmi? Yo'q, uyalishga emas-ku, o'zimga yoqmaydi. Uyaladigan kasb emas-ku? Uyaladigan kasb emas, o'zimga yoqmaydi. Ko'rdingizmi, mana o'zi xohlamagan ravishda ham odamlar kasb qo'ygan. Yo'q, endi mana oilaviy sharoitingizdan kelib chiqqandan keyin, masalan, endi sizga soddaroq qilib tushuntirib bersam, oddiy bir matoni ham olasiz, qanchadir pulga olasiz. To'g'ri. Masalan, 100 mingga material olsangiz, tikuvchiga ham yana 50 ming, 100 ming xarajat qilib, uni ko'ylak qilib kiyishingiz mumkin. Shuning uchun shu oilaviy sharoitimizdan kelib chiqib, o'rganishga harakat qilganman-da, shuni o'zingizlar uchun. Ha, o'zi asli men onam, onalari tikuvchi bo'lganlar-da. Shuning uchun farzandlariga ham, nabiralariga ham umuman tikuvchilik qilib non topmaylar. Ha. O'zlari ko'p qiynalganlar-da, shuning uchun shunday deb aytganlar.
Vay xudo, hozir bir yerda ikki og'iz gapirsangiz yig'laydi. Endi sal ko'nglim bo'shroqda. Endi meni ko'nglimdan bo'shmas tur, yig'lamang. Yo, bironta kasbga ega bo'lish kerak-da, qizim. Masalan, otangiz, onangiz bor, o'quvchilaringiz qachongacha yordam berib turadi deb o'tirmasin. Hozir ota-onangizga siz yordam berishingiz kerak-da. Bitta ish bilan shug'ullanib, mayli uyda o'tirib, biz qo'shnimizga bitta etagimizni qirqib bergin desa, 20 ming, 30 ming beramiz, misol uchun de. Uyda o'tirganingizda bir pasta. Sizni bu ishingizga bular ko'ylak tiktiradi. Bu ishga ko'ylak tiktiradi misol uchun de. Mana uyda o'tirib pul topsangiz bo'ladi. Yo, bitta yarimta yetadiki, somsa pishirib bergin, bitta mehmonga bormoqchi edim darrov. O'tirib pul topsa bo'ladi demoqchiman de. Uning uchun harakat kerak. Men hozircha o'tiribmanda, shu yoshimgacha o'zi maktabga o'qigan davrimdan beri doim pul topib, shu yaxshi ishlaganmizga oilamga yordam bozorga savdo qilganman. Ha, bo'pti, bozorda savdo qilganman. Bozorga chiqib, biz o'zimiz oyim gulga qiziqqanlari uchun shu gul sotgansizlar. Tomorqamizga gullar bo'lgan, shundan gul sotdik. Gullarni qaysi turlari sotgansiz? O, muhabbat epiz ishqvoz. Gullarda har xil turlari, yer gullardan sotganmiz, to'y gullar ham. Hozir lekin bozorga chiqmaymiz. Uyingizda bormi gullar? Hozircha xonaki gullarimiz yo'q. Ayrim sabablarga ko'ra endi uyimizga tura olmaganimiz uchun qishga sovurib ketdi to'y gullarimizni. Ha, lekin kechgani oldiga qo'ymaysizmi? Yo'q, endi biz o'zimizda uyimizga yashamay, akam yangi uy qilgan uchun aqa ketganimiz uchun qishga sovurib qo'ydi to'y gullarimni. Lekin tomorqamizga hamma gul bor. Var. Lola deysizmi, narsis deysizmi, hamma gullardan ochiladi. Eng birinchi narsis gul ochiladi bahorga. Hozir o'zi ochilaman deb qo'ydi. Lolalar ochilibdi hovlimizda. Bilasiz-a, dunyoda eng chiroyli atir narsisniki-a? Xo'p. Mayli, sizga to'y xolvalari shirinliklari taqdim etamiz, Nodiraxon. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sog' bo'ling. Onangizga salom ayting. Biz esa keyingi kelayotgan nomzodimizni chaqiramiz. Fatimaxon Otajonova 1990-yil Xorazm viloyati Xiva shahridan. Fatimaxonning aytishicha 9 oy yashab qaynonasiga badavlat kelin kerak bo'lganligi uchun ajrashishga majbur bo'lgan. Hozirda xususiy ishlab chiqarish korxonasida tikuvchi bo'lib ishlaydi. Sevinchxon ismli 8 yosh qizchasi bor. Dunyodagi eng go'zal baxt ham onam bergan baxtchalik go'zal emas degan so'zlarni o'zining hayotdagi shiori deb biladi. Bo'lajak turmush o'rtog'i ayolini hurmat qiladigan, farzandiga mehribon inson bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsiz. Xorazm nerdan keldingiz? Xivadan. Xivadan keldik. Onasimisiz siz? Ha, yaxshi. Nechta bajatda yuribsiz endi? Yo, ajratish niyatimiz yo'q edi. Ha. Shu qaynonasi bilan shu nima desam yo'q, boy kelin kerak bo'ldi. Sen siz kambag'almisiz? Yo'q, asli ajralish o'zimizning dadasidan bo'ldi. Ana. Shu o'zimizdan bo'ldi. Men shu ajralish niyatim yo'q edi. Qiz bolalarimni oq yub, oq tarab to'g'ri tarbiyalayapman. Unga ishonaman, o'zimni tarbiyaman. Xorazmcha gaplasam bo'ladimi? Bemalol gaplashasiz. Shu 3ta qizimni turmushga chiqarsam, 3isini ham uyga kirib chiqibdi. Xotinimni boshqa ishlamaydi, gapiga aralashtirmang. Unaqa munaqa aqli boshimda maktab so'ylabdi. Shundan qo'ygan o'zimni turmush o'rtog'im. Ha. O'zim asli tog'amning o'g'liga kelin bo'lganman. Abba. U nima desa. Hozir yashaysizmi birga? Yo'q, yashamaymiz. Katta bo'lganda ajrashib ketdinglarmi? O'zini opalari 30 yil yashadik. 30 yildan opasi olib o'tirdi maoshlarini, oylikini. Uya bir so'm pul bermadi. O'zim shu bolalarim bilan bozorchilik qilib, o'zim shu bir o'g'lim. Nechta bola? 4ta. Abba. Qizlami? 3ta qiz, bitta o'g'il. Nima Alloh menga egiz ekan berdi, bola egiz. Shu Fatima bilan. Fatima Aisha. To'rtta bola bilan ajradingizmi? Ama ajralish niyatim yo'q edi. Opalari o'zim oylikini olib o'tiradi. Endi o'g'lim uylanmakka yaradi, qizlarim katta bo'ldi. Men ukam sen o'g'lingni armiyasini uylanish pulini to'lamaydi. Olib ketamiz dedi. Olib ket dedim. Opa, uni bola chaqasi bormi? Bola chaqasi bor. Shu bizni uyimizda ikkitasam. Bir so'm 30 yil yashab, bir so'm pulini, bir so'm maoshini, oylikini ko'rmadim. Mina shu yaxshi niyat bilan. Erkak kishi bir so'm yo'q. Nima qilib boqsam bo'layotgan qarang. Bozorchilik qildim. Bir marotaba pul bermagan ekan. 200 so'm pulini ko'rmadim. Iya.
Şu necha yil turmush qurib? 30 yil. Azizlar, 30 yil turmush qurib ham erkak kishini bir simini ko'rmasdan o'tsa bo'lar ekan. Opasi olar ekan. Mana. Bolda rek bora? Bollarim bor. Tushunadigan gap bilan gapiringlar. 200 so'm pul bermagan bo'lsa, bolalarni qanaqa boqdingiz? Özeyim tikuvchilik qildim. Yashab turib aliment to'ladim sizga? Yo'q. Ha, to'lasin dedi. Bir narsa desak bizni urar edi, tutib meni urar edi bolalarim qo'lda shu. To'g'ri, axir oilada odamlar non yeydi, choy ichadi, kiyim kiyadi. Misol uchun gapingizdan-da, bir so'm pul bermaydigan bo'lsa yashash bo'lmaydi-yu siz. Yashash zo'r qiyin bo'lgan. Siz ajrashgan paytingizdan 20 yil oldin ajrashib ketgan bo'ladi. 2017 yili olib ketdi opalari kelib. 30 yil birga yashabdi. On namus qilib yurdim, bir eshikdan kirib chiqib yurdim. Ismingiz nima siz? Men adim Farog'at deb yozdim. Voy Farog'at opa, jon peshonangizdan o'rgilaysizni. Farog'atjon. Hamma ayib sizlar qonunni bilmasligingizdan. Eriz pul bermagan ekan. Birinchi yilni o'zida alimentga berasiz, to'xtam Murodjon bekor so'ramadi, aliment olarmi dedim. Birga yashab turib aliment olishingiz mumkin edi. Namus qildim-da. Nimasidan namus qilasiz? Endi men hozir borib chaqirib kelinchi odam merini. Yo'q, ay qo'ysangizchi. Bu ham gapirsin. Opasi ruxsat bersa. Yo'q, u ham gapirsin. Bu ham bir narsani gapiradi agar kelsa. Mahalliy chaqirdim men yaqinda. Endi o'g'limizni uylantiramiz. Kel desam, undan oldin ikki opasi bitta opasining turmush o'rtog'i kelib o'tiribdi. Unga ruxsat yo'q. U gapirmaydi, bular gapirib turibdi. Xo'p. Mayli, Farog'atxon. Keling, sizni hayotingizni endi sekingina bir chekiga suramiz. Bo'lmasa Fatimaga kelsak. Fatimani endi nima bo'ldi? Ajratib uchun yana turmush o'rtog'ingiz qildilarmi? Shu borib aytibdi qaynanasini, so'ng qaynanasi boshqacha tili chiqdi-dan, shu o'tirsa tursam, shu dadang undin, dadang undin. Dadangni mashinasi bordan olacak edim. Bolangiz bormi? Bitta qizim bor, 8 yoshida. Necha yil yashadingiz? Oy, 9 yil. Opajonim. Men ishonmagan gapimga ishonmayman. Lekin mumkin emas 30 yil yashab. Yana 200 so'm bermasa. Na xotinga ko'ynoq olib bermasa-da, na ozgi tish qo'ydirib qo'ymasa-da, na xonani to'tini ko'tarib kirmasa-da. Bor, to'g'ri aytgan bunaqalar bor. O'zim ham. Men ishonaman. Aka 3 yil Turkiyaga ketdim, bolalar. Turkiyaga kirmaga ketdingiz. Ishlab keldik. Ishlab keldik. Eringiz tashab ketdingiz. Onu keldik Turkiyadan. Onu özü 2017 yılı uydan çıkkan. 2017 yılı uydan ketken onu özü. Şu biz bile işi yok onun. Şundan oğlum barıp havar alıp geldi. Siz kızınız bile birge barıp işlep geldiniz. Oğlum ne gitti? Bunu kızım ne gitti? 5 yaşar kızım ne yapıp gitti? Ne iş kıldıyla uydu? Tikuçuluk kıldık. İkisi yılda işledik. Sıla tikuçuluk kıvat Türkiye'de. Tikuçuluk kıvatken de eriz. Xorazmda mıydı? Ha. O kim bana oturdu? Özü apaları bile yürüydü onu. Uyga kim miydi? Yok, apalarını bola çakası var mı? Var, var. Asanı oylayın var, bola çakayın var, var. Yok kadımadı mı? Yok, yok. Amin apa, var mı şunakala, var. Demeydi. Demeydi. Hatta o şunakı erkekler var, 10 sum verse 10 sum kaytarı oladı. 100 sum verse 100 sum kaytarı oladı. Amin apa. Bor shunaqa erkaklar. Opa, inanasizmi? Biz shunday xola deganlikda hamma narsa pishirib olib kelib qo'ysam, go'shtni chapadi, biz chapamiz, ijjon. Ijjon qilasizlar. Ha. Hammani qiladdan pishirib, ichkariga kirib, qopini bekitib yedi. Bizning bolalarimiz yuraveramiz bu yerda. Sizni topganingiz. Ha, biz indamiz. O'zi olib kelmaydi. Yo, opasini o'zi kelib shunaqa qiladi. Biz hech bir narsa demaymiz. A, deyla. Cho'chmang, cho'chmang. Ertaga bu ko'rsatuvni ko'radi yeringiz. Ertaga ko'radi. Ya deydi. Men olib kelib bergan narsalar qatta qoldi. Palon narsa olib bergandim, buston narsa olib bergandim. Qurib qo'ygan uyim. Qani deydi. Ajona kimadi deydi. Mamda kirib keladi. Nima dedingiz kecha? Bilar bilmas hamma narsani gapirdi. Men shuncha narsa qilib qo'yganman. Yo'q, yo'q. Dada, nima deymiz biz? Dadasidan qolgan uy hech bir ta'minlamagan. Biz ham ruxsat yo'q. Uydan chiqasan dedi. Uy meniki dedi. Farohatjon. Birinchi bola tuqqaningizda yordam bermadimi? Yo'q qilishingiz kerak edi. O'zimdan bo'ldi. To'xtang, ikkinchisini tug'ibsiz, uchinchisini tug'ibsiz, to'rtta bola tug'ibsiz. O'sha erkak yomonmi, yaxshimi? Farzandlaringizning otasi. Qo'ying endi. U nimani yopinglar. Yaxshi, Farog'at opa, bu masalaning bitta tomoni. Ikkinchi tomoni 30 yil yashab, endi baribir o'sha insonni el yurt oldida mayli yomonlamaylik, chunki mana bu qizlari bor. Yaxshimi yomonmi shundan baribir ona degan nomga muyassar bo'lgan, bolasi bo'lgan, bir yostiqqa bosh qo'yishgan. Men sizni sal chalg'itmoqchiman.
Doğru doğru. Farog'ajon, qarang. Bitta narsada İnsan bu dünyada fakat endi mana şu g'amga o'ralish uchun kelmagan-ku Amina opa. To'g'ri. To'g'rimi? Chiroyli ko'zlaringizni qarang. Bu qachon baxtdan porlagan bu ko'zlar? Eslaysizmi? Qani, menga aytingchi, eng baxtli kunlaringizni birontasini sanab bering. Sal chalg'iling. Bir 6 oy yaxshi yashadik. Turmush qurgandan keyin. 6 oy. Atigi. So'ng opalari aralashdi bo'lmadi. Ha. Yo, baribir yashayverdingiz. Şu özümde güç kuvvet var işledim. Rozyan'ın ailemizini aç koymadım bana. Ya barbur o şey yer yer bulup eşiden kırıp eşiden ya. Çıktım ahır. Dedeyiz tanıyız mı? Ha tanıyım. Tanıyız ha. Mektep bitirgen misiniz? Buram hatta mektepge kitap daptar abirgen mi? Sizge yabirmegen mi? Ayağım ki hatta ki. Kim abirgen kitap daptarı? Anam. Bir günü atanele meclisi buldu mektepte. Hem işe ben baramayın da sizden barın bir günü desem gitti. Mertim atası meclise katlaşıp oturttu indi vallahi söyledi desem. Bir zaman telefon kıptı kası sınıfta okuydu vallahi kası mektepte dedi. İyi dedim. Ana. Şunaka insan özü için kirli. Tan oleylek. Tan oleylek. Bor şunaka otan. Yok maile emas. Amina opa qarang. Men hozir ana endi jahlim çıktı. Nimaga mayli deb hamma narsani yopib ketamiz? Nimaga Amina opa? Bu ayol dunyoga nima yozibdi Xudogaki? Shu hamma narsaga chidab kelib, masalan, mana shunaqa qilib o'tirish uchun. A? U erkak kishi bundan nima ortiq joyi bor? Amina opa. Nimaga buni baxtli qila olmaydi o'sha erkak? Baxtli qila olmasa ekan, nimaga vaqtida javobini bermagan? Yo'q, u erkak erkakmi? Ikkita opasining gapiga quloq solib, butun borligini, borligini farzandlari tashab ketdi. Qaysi sinfda bolasini o'qishini bilmagan erkak to'g'ri? Qaysi maktabda? Akan siz hozir hozirgacha ham borib kelasiz-ku nevaralaringizni? Yo'q, o'zimizda ham bor ekanmi, yaqinda ko'rdim-a. Ha. Qayerdan kelyapsan desam? Mariska borodim. Ano tishidi maktabga borsam, men bir tutsak o'qirgan deb kelayotgan gaplashganman. Azizlar, qanchalik qattiq bo'lmasin, bu haqiqat bu, farog'at, to'g'rimi? To'g'ri. Bu erkaklar choyxonani qayerdaligini bilishadi. Amina opa, To'xtamurod aka. A? Restoranlarni biladi. Restoranlarni bilishadi. Qayerda yana nimalar borligini juda yaxshi bilasizlar. Mayli, men qolganini aytmay, lekin farzandlarni yoki nevaralarni hattoki qaysi bog'chada turishni ham bilmaydiganlar bor. Qaysi maktabda o'qiyapti? Qaysi maktabda o'qiyapti? Qaysi sinfda? Ishlaydim. Az bir uni magazinda suv sotadi. Suv sotadi? Ha, suvni yo ishchi bo'lib ishlaydi. Yaxshi, farog'at. Demak, siz o'zingizning hayotingizni qizingizda ham takrorlanmasligini xohladingizda ajratib oldinglar. Shunaqa bo'ldimi? Shunda ham xohlamagansiz otangiz. O'zim ajratib keldim. O'zi chiqib, o'zi jo'natib berdi xo'jayini. Unga bo'lgan hurmati yo'q edi-da. Xotinim bormi, uyda yo'q. Uni qonida ham qonuniy yermidi? Qaramas edi-da. Qonuniy yeringiz. Faqat yo'ldan o'tganmidingiz? Keyin ajrashdik. Kildan keyin. Aliment to'laydimi? Ha, aliment olaman. Uyga kelib 17 kundan keyin tug'dim. Xo'jayinimni bitta epini aytdim, bitta o'g'lim bor. 18 yoshiga kirdi. Shu tug'ilgan kuni shunday kelib o'tiribdi dasturxonim atrofimda. Seni o'g'lim tabriklayman deb bir so'llamaydi shirin so'z. Hammamiz shuni og'zini qaraymiz. Aytmadi. Shu gun bir shirin so'zini istadik, yo'q, aytmadi. Ko'rdingizmi, To'xtamurod aka, bor. Ming afsus, men ishonaman shunaqa erkaklar bor. Hozir ishlaysizmi, Fatimaxon? Xususiy tikuvchilik. Xususiy tikuvchilikda. Yaxshi, ha? Tikuvchilik. Bolangizga, o'zingizga yetadi. Shukr, Alloh yordam beradi, Alloh. Siz birga ona bola yashaysizlar, va kichkina o'g'il. O'g'lim bor. Endi shu o'g'limni uylantirmoqchi edim. 18 yosh hali yosh ekan. Yo'q, 25 ga kirdi, 18. So'ng onu uylantirmoqchi edik, o'g'lim aytdi, opam turmushga chiqmaguncha uylanmayman. To'g'ri, aqlli yigit ekan. To'g'ri. Opa dedi, sen dedi, men uylanib ketaman, katta opam bilan uyli. Yana qolib ketadi. Sen qolib ketma, sen oldin buni uylantirdi. Faqat Xorazm viloyati bo'lish kerakmi? Yo'q, yo'q, farqi yo'q. Hammamiz ham musulmon. Toshkentdan bo'lsin. Toshkent bo'lsin, ha? Toshkentning havosi yaxshi, odamlarining ham muomalasi yaxshi. Toshkentdan bo'lsin. Az bir oy jondan o'tgandan Toshkent yaxshi deb qo'ydim. Sinim. Sinim. Ayol kishi yeri qo'ynini topishni ham bilish kerak. Bilish kerak. Siz aytasizki, olti yaxshi yashadik deb, bu yog'i yaxshi yashamadi. Mumkin emas. Yo, yaxshi yashamay to'rtta bola tuqqan etmaysizmi? Bor namus qilib yuraverdim. Yaxshi yashab turgan ekansizlar. O'sha hayronman. Yo,
Mana o'zi hali urush ketganda nelogichnadi? Nelogichna. Ishonchsiz. Apa bo'lmaydi meni gapimga. Yo'q, yo'q. To'g'ri so'ylaysiz. Biz to'g'ri gapiramiz. Oladigan gapni gapir, sovutadigan gaplarni gapirib yorgansiz. O'shancha u ham teskari to'nini kiyib olgan. To'g'ri. Tushundingizmi? Shu uyimiz yaxshi bo'lsin deb shu bilan harakat qildim, yo'q bo'lmadi. Xo'p, Farog'atxon, keling. Hayotni juda ham og'ir chig'iriqlardan o'tgan ekansiz. Ana shulardan o'tib, qani endi yana nimaga yana adashib qizingizni boshqasiga berib yubordinglar? Qizimni berganimda yaxshi, yaxshi oilada ishchi, yaxshi bola. Shu gap so'z bo'ldimi, nima qildi bilmayman. Shu 9 oylik homilasi bilan qaytib chiqarib yubordi. Qaynonamga beradigan boyligim yo'q. Meni menga uylanadigan inson borimcha qabul qilsin. Fatimaxon, bu gapingizga uncha qo'shilmayman. Qaynonangiz, o'sha eringiz pul sarf qilgan, to'y qilgan muhabbat oy. Umid bilan o'g'lini uylantirgan. Umid bilan navarani kutyapti. Nimadir o'tib ketganki? Bor degan. Borimcha meni qabul qilsin deyapsizmi? Mana qaynonangizni boricha qabul qilishingiz kerakmi yo'qmi? Qaynonam kichkina xonaga kirdi. Onang uni xarajat olib kelmadi, bugun xarajat olib kelmadi. Haftada 2 marta xarajat olib kelishi kerak. Deb sabab o'ninga boqlar kerak. Sen meni aytgan gapimni eringa etmasan derdi. Men ham erimga etmasdim. Er bilan qaynonam bilan erimning o'rtasida kelishmovchilik tushmasin deb erimga etmasdim. Lekin qishloqqa kelin bo'lganman, molxonaga ketib yig'lab-yig'lab kelardim. Qanday men onamga xarajat olib keling meni uyimga deb aytaman. Xorazmda kiyovlar menga mashina olib bermadi, menga mototsikl olib bermadi, menga balan narsani olib bermadi deydigan odamlar emas xorazmliklar. Agar shunaqa degan taqdirda ham qaynonasi, masalan, Omina opa bilmadim, hoz yana tahlil qilar biz balkim boshqa tomonlama. Shunaqa degan taqdirda ham borib, masalan, hoz qaynonasi aytgan ekan, onang unaqa olib kelmaydi, unaqa olib kelmaydi. Shu narsani sekingina o'tirib, bu narsalarga oydinlik kiritib hamma narsani yo'lga qo'ysa bo'larmidi deyman-da. Ajralib kelib o'tirmasmidi deyman. Bola yetim qolmasdi, tirik yetim bo'lib. Baribir erim menga ham qaramasdi, farzandi menga ham qaramasdi. Namoz yig'latadi. Agarda u erimda ozgina vijdon, g'urur bo'lsa edi, 8 yilga qadar nega kelmadi? Vijdoni bor inson ozgina bo'lsa ham chaqaloq tug'ilgandan so'ng "Men qizim bu" deb bag'riga bossa bo'lardi-ku. Boshqa xotini bormidi? Uylandi keyin. Ochiq eting-di. O'sha paytda sizni sevmasdan boshqasiga ellashib ketgandir. Shunaqa bo'ldimi? Men ajrashmasimdan oldin keyin uylanishdi keyin. A, bo'pti shuni yetdi. Qaror qildim. Demak, siz bilan ajralmasdan turib boshqa xotinni olgan. Demak, siz uni nimasiga ko'ngliga yo'l topa olmagansiz deb bo'lam. Nimadir qattiq ketgan. Nimadir o'tgandek oraylardan. Qizingiz bizni bekordan bekor etmayman. Hamma umid bilan oila quradi. Hech kim shu qizni olib ertaga haydaydi demaydi. Hamma pul sarf qiladi, boshqa qiladi, el yurtga ovqat beradi, ovoza qiladi. Men mana to'y qilyapman deydi, faxrlanadi. E, bor ketgin demaydi de. Bu mol, mulk, yeydigan ovqat bergan. Men ishonmayman erkaklar menga mashina olib bermasa turma. To'xtamurod aka, to'g'ri aytdi. Omina opa, yana bitta masalan bir tomoni bor. To'xtamurod aka, Omina opa, haqiqatan ham hayotida bitta odam bo'lsa-chi, uydagi xotini chaqchalik ham ko'zga ko'rinmaydigan bo'ladi. Eri mana shu narsani izlab yurgan bo'lgan. O'sha sababni shunda ushlagan bahonani bo'ldi, tamam. Shunaqa bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Qizini ozi parka. Endi tangani ikkinchi tomon olib qaraydigan bo'lsa. Bu chiroyli, oydagina qiz ekan. Bu almashadigan darajada. Menga ham rahmim kelmaydi, eringizga ham. Men yetim qolgan bolaga rahmim kelyapti. Bolasini o'ynatmaqa farqi olib borsa, nimaga mun dadasi olib keladi? Men dadam olib kelmaydi, yig'latadi bizni shu qiz. Eh Fatima. Mana xo'p, ana endi shularni hammasini keling, hayotingizni onangiz uylarga kirib ketganda yig'lamang. Singlim, bu bitta savdo sizning boshingizda emas, bilib turibman. Juda ham ezilib ketgansiz. Singan qiz hozir qizingiz, Farog'at. Lekin degan bir narsa borda, siz qizingizga dalda berib turing. Bu yana ortiqcha kasalliklarga hozir duchor bo'lmasin. Shuningda o'zingizda ham hozir nazarimda bor-a, qand kasalmi, boshqa kasalmi? A? Ana. Endi bitta narsada To'xtamurod aka, Omina opa qarang. Eski zamonlardacha shu
Asab kasallikleri hatta ki kasal sıfatı da yok iken. Topu doğru. Kasallik sıfatı da yok iken. Bo'lmagan ekan. Hozir mana shu asab kasalliklari hammasi shundan boshlanadi. Mana ona tamom bo'lgan. Bo'ldi. Qand kasalini orttirib oladi ona. Kecha kunduz yig'lab endi mana shu Fatimaning hajrida na o'zini baxtiga o'xshamagan, na qizini baxtiga o'xshamayapti. Men erimga ishonmaganimdan so'ng qizimni ham ko'rishga, meni ham ko'rishga olib kelmagandan so'ng umuman erkak kishiga ishonchim qolmadi. Siz nima? Keyin anam yur yur yor yor gap beraman deb shu yerga olib keldi. Yaxshi qipti uni. Bu kelin olishim kerak mana bu o'tirmasin. Menga er kerak emas. Balkim yana mendan shu boylik so'rasam menga kerak emas deb tashab qo'ygan. Boylik so'raydigan erkak erkak emas. Shu to'g'ri. Erkak bormi? U xotinni boqish uchun uylanadi. Er topuvchi, xotin uni topganini chiroyli qilib yetkazib beruvchi. Endi bu o'tursa. Endi bir xillada er topuvchi Xotin sovuruvchi ham bo'lib qoladi. Men sovuruvchi darajada emas bu qiz hozir ko'rinishda. Qani menga qarang. Hayotda bitta yomonni ko'ribchi, bo'ldi hayot shu ekan degan xulosa chiqazman hali. Shu kam kitob o'qiyismi deyman-da. A? Kam kitob. Dadam shu bizni tashab ketgandan so'ng ermam shunday men tashab ketgandan so'ng umuman erkaklar hammasi bir Bu masaj deymiz yanımızdan hem bu olacak buldun kızının kızı bile alamam deyip geldi. Uzu kılmadı. 2 yıl oturayım, 3 yıl oturayım. Ama şimdi 32'sine girdi. Ben de bindi bu miydi dedim. Evet. Yer dedim, hop geldim. Fatime, sizden bir deltimiz. Ona izin nursuz hayatlarına siz nur bulup kırın kızım. Hopma. Ay, mutkanımız gelirsin. Bugünden başlayıp, bu kapizini arkaya taşlayız şimdi. Hop. Kızım bilan kabul qiladigan oilaga kelin bo'ldi. To'g'ri, yashang. Qizimni institutda o'qitish niyatim bor, oliy ma'lumot. O'zim o'rgilay. O'zingiz qaysi o'qish tugatgansiz? Men o'qish 9-sinf tugatganmish, o'qishni bitirib. O'shani alamiga qizim. Yaxshi. Hozir u xotin bilan yashayaptimi? Xo'p, aytgan kelinni oldimi, boyvachcha kelin oldimi endi? U ham 1 yil yashagan, 1 yildan keyin kvartiraga chiqib. Mana, to'xtamirda aka eshitdingizmi? 1 yildan keyin ketdi. Yana 1 yil uni o'ylantiribdi, u endi ham chiqib ketibdi kvartiraga. Ona bir do'st qoldi menda. Bor ekan. Yo'q, ikkinchi ovsinim kelib yashab o'tirgan. Yana endi 3-chi marta o'ylandim. Yo'q, boshqa ovsini, katta ovsini. Boshqa ovsini keldi endi. U xotinni olib chiqib ketdimi? Chiqib ketdi. Azizlar, chiqib ketsa bo'ladi. Bugun biz Fatima va onalari Farog'atxonni tinglab xulosa chiqardik. Tangani ikkinchi tomonda balkim butunlay boshqacha bir vaziyatdir. Biz uni ham bilmaymiz. Ammo gapirib turgan insonga biz ishongimiz keladi. Chunki bular bizga dardini aytgani kelgan. Biz bularni taniymiz va bularni eshitib xulosa chiqaramiz. Xo'sh, Fatima, bo'lmasam sizlarga ham to'y xolvalarini taqdim etamiz. Tez kunlar ichida ilohim Fatimaxon uyiga ham shirinliklar kirib borsin deymiz. Demak, ekraningizda Fatimaxon Otajonovani va ularning validayi muhtaramalari Farog'atxonni ko'ryapsiz azizlar. Farog'atxon 54 yoshdalar, Fatimaxon 31 yoshdalar. Xorazm viloyatidan kelishgan, Xivadan kelishgan. Fatimaxon ajrashgan, kasbi tikuvchi. Mayli, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Ilohim har ikkalaringizni ham baxtingizlar ochilsin. Bo'ling. Sog' bo'ling. Ko'p rahmat ham. Sog' bo'linglar. Xo'sh, Jahongir nima gapkan? Bir-biridan yaxshi, esli aqlli qizlar. Baxtini bersin endi ikkalasini ham. Endi menga uzoq 30 yoshlar bo'lsa deb kelyapti. Yo, lekin birinchi qiz menga juda ham yoqdi, to'g'risi. Mayli, u yoshga gap emas, endi siz shuni o'yladingiz, hozir oxira shu bahona qilib qo'ydingiz. Lekin aslida bu bahona emas edi, chunki sizni yuragingiz jiz etmadi-da. Yurak düz etiş gerek de Jahongir. To'g'risini aytavering. Ya o'zi 30 yoshgacha deb o'qigan. Ha, niyat shunaqa niyat qilib keluvdingiz. O'zi 30 yoshgacha. Lekin yomon qizmas edi-da. Yaxshi qiz. Nodira zo'r qiz edi. Menga shaxsan juda ham yoqdi. Juda ham ma'sum, juda ham aqlli qiz ekan. Yoqdi. Menga yoqdi. Ulaga chiqqanidan qolmaydi bu qiz. Ha. Nodira chiqqanidan qolmaydi. Bitta joydan ekansiz. Ha, bitta joydan. Jahongirjon, mayli, u sizni ko'nglingiz ukajonim. Albatta, biz hech narsa demaymiz, chunki bu borada baribir tanlov huquqi sizda. Bo'lmasam Jahongir Tojiyevni yana bir marotaba ekraningizda ko'rayotganligingizni ta'kidlab o'taman azizlar. 35 yoshdalar. Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanidan kelganlar, o'ylanmaganlar. Kasblari usta.
Sağ bolin Jahongirjon, omon bolin. Rahmat, sog bo'ling. Ilohim tez kunlarda baxtingiz ochilsin. Rahmat, Qodirjon. Aql yashayotgan hammaga ayni damda chiroqchida ibrat bo'layotgan ota-onangizga bizning nomimizdan salom deb qo'ying. Rahmat, Qodirjon. Sog bo'ling. Sog bo'ling. Hamkorlarimizni eslatib o'taman. Garden Flowers va albatta to'y xolvalari shirinliklari. Shuningdek, My Dubai uzga minnatdorchilik bildiramiz va xulosa, Amina opa. Men xulosa qiladigan bo'lsak, Jahongirga shu Nodira masalan maqulday edi. Ikkalasi bir joydan, bitta nimadan. Endi mayli ko'ngil 30 yosh bo'lsin deb aytdi. Orasi uzoq ekan. Orasi uzoq ekan deyaptilar. Ikkalasi bitta joydan bo'lsa ham bahona qilyaptilar. 120 km uzoq. Endi men Fatima qizga kelsak, bu men tushunmadim. Onasi og'ir vaziyatda shunchalik farzandlarni voyaga yetkazibdi. Maqtamang. Yo, maqtayotganim yo'q. Faqat shu ikkita opasiga, hali erini opasiga, ammalarga, hech ammalar jonini fido qilish kerakdi jiyanlar uchun. Bilmayman qanaq qilib. Yo'q, To'xtamurod akamga nazarimda Farog'at ming'ir-ming'ir xotinga o'xshatib qoldi sizga. Hadi. Yo'q, ochiqqina ekan u, to'rtta bolani voyaga yetkazishdachi, ming'ir emas xotin ham ming'ir bo'lib qoladi. Opa jonim, to'rtta bolani, uchta qiz, bitta o'g'illi katta qilgan xotinchi erdan ajralishni o'ylamaydi. Yo'q, bu ajramagan, uni olib ketib qopti opalari. Opalari olib ketib qolgan. Yo'q, shunaqa bo'lsa ham deydi. Voy, aylanib ketding sizlardan. 30 yil bekor yashamadi. Gaplashdi-chi, u ketib qolmasdi. Xo'jayin, xo'jayin desa ketmaydi erkak kishi. Nima bir narsa bo'lgan bu yerda? Buncha g'ovli bo'lgan, gap so'zda manaqa bo'lavergan, qalin o'rtasiga tushgan, boshqa qilgan, noto'g'ri gapirgan yerga san dedi qizim ajrashtirding degan. Endi 200 ming so'm ham ko'rmadim deyapti-yu. Ya, yarashib olsa man 400 ming beraveradimi? Azizlar, juda ham uzoq tortishishlar davom etyapti, lekin men to'xtatmasam bo'lmaydi, chunki mana pirba davlatlarim hazillashishadimi, yo'qmi, hayotning asli surati ham shunday. Biz insonlar nima uchun bu yorug' olamga kelamiz? Baxtli yashash uchun. Baxtlarga qorilib, o'ralib, mazza qilib yashash uchun kelamiz. Axir hech birimiz bu yorug' olamga faqat azob yeb, dard chekib, g'am chekish bilan o'tib ketishni xohlamaymiz-ku. Shunday ekan, ilohim, har birimizni uyimizga chiroyli suratda baxtlar kirib kelsin. Tilimiz bilan teng aylanadigan yaxshi ma'nodagi insonlar kelsin, ilohim. Uyimizga keladigan mana shu kelinlarimiz qiz bo'lib, ilohim, hammamizga xizmat qilsin. Va maylida hammasi bir-biri bilan qo'sha qarab, bizni ota-onalarni davrida, ya'ni qaynana qaynatalarni davrida mazza qilib hayot gashtini surishsin. Amina opa jon, marhamat, xayrlashing. Chunki hayot bir marta beriladi. Hammanglar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech kim qo'shgani bilan ajramasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Azizlar, Nadar Dumbazining abadiyat qonunida shunday so'zlar keladi. Bu hayot bitta insonning o'ziga juda ham og'irlik qiladi. Agarda uni sen, men va u suyab yashasak, unga yashash oson kechadi. Demak, bir-birimizga suyanib yashaylik. Ko'p kemas, ertangi diydor qadar omon bo'ling deymiz. Sog' bo'linglar.